Salom, Jalon Asatullayev, apaga loyihasi va bugun bizda bir emas, ikkita emas, uchta mahsulot tahlili. Loyihamizni so'ngiga qadar tomosha qilishingizni maslahat beramiz, chunki uni so'ngida aynan mana shu uchta mahsulotdan birini sizga taqdim etamiz. Aniqroq aytadigan bo'lsak, uchta g'olibimiz bo'ladi, uchalasiga bittadan sovg'a taqdim etiladi. Demak, tahlilimizning birinchisini biz albatta SteelSeries Epix 3 klaviaturasidan boshlaymiz. Yo'l yerida bo'lsa SteelSeries Epix 7 afsonaviy klaviaturamiz bo'lardi. Bundan tashqari Epix Pro, Epix 5 va bugun va nihoyat Epix 3 ga ham yetib keldik. Bu ana o'sha bundan oldingi avlodi hisoblanmish klaviaturalarni byudjetli segmenti hisoblanadi. Epix 3 o'zining tashqi ko'rinishi va asosiy qismlari Epix 7 ni qaytargan, ya'ni parodiya qilgan o'ziga o'zi. Lekin sizda savol tug'ilgan bo'lishi mumkin, u qimmat u bu arzon. Keling mana shu masalaga oydinlik kiritamiz. Xo'p, upakovkadan boshlasak, har galgidek korobkaning ustida va yon taraflarida texnik ma'lumotlar bor. Ularga to'xtalib o'tirmaymiz, shunchaki uni unpacking qilishni boshlaymiz. Так, instruksiyada rus tili bormi? Rus tili bor. Keling, buni katta tahlil qilishdan oldin asosiy funksiyalarini bir qator gapirib beraman. Klaviatura turi gamerlar uchun. Ulanish turi USB 2 kabel orqali. Klavishlar soni 105 ta. Qo'shimcha knopkalar 2 ta va ular asosan multimedia uchun xizmat ko'rsatadi. Klaviaturalar bosilish umri 20 million martagacha. Nechta bo'ldi oket? Nima chiqaraman 20 million tagacha degan. Mash enter bizmasdan qo'ymayman, qarab turing. Klaviatura maxsus oyoqchalarga ega, makros xotirasi mavjud. Demak, bittada bosiladigan maksimum klavishlar soni 24 ta. Da, 24 ta o'ylab olsammi? Bir xil bozorlardagi podelka klaviaturalarda prosta to'ri ketayotganingizda chap bossiz qiynalib qoladi bir xillari. Bu yerda bo'lsa 24 ta. Xo'p, RGB podsvetka bor. 10 ta zonani alohida yoritsa bo'ladi va 16 million 800 ming ta rang o'zida mujassam etgan. Kabelimizni materiali aplyotkadan ijro etilmagan, u shunchaki rezina. Klaviatura o'zini korpusi plastmassadan ijro etilgan, lekin uzoqdan qarasa xuddi alyuminni imitirib qiladigan materialga o'xshaydi. Bundan tashqari juda ham mustahkam. Bu narsa unaqa bo'lmaganda men bu narsani ta'kidlab o'tgan bo'lmasdim. Programnoye obezpechenie bor. Maxsus podstavka qo'lga qulay bo'lish uchun IP32 namlikdan saqlovchi standartga ega. Xo'p, yuqorida aytganimizdek, Epix 3 o'zini haligi afsonaviy ota-bobolari bo'lmuş Epix 7 ga tashqi ko'rinishi juda ham o'xshaydi. Ammo biroz kattaligini inobatga olmasa, biroz ko'rinishi o'xshagani bilan ham Epix 3 membranная клавиатура turiga kiradi. U klassik ko'rinishga ega, ammo skeleton tipiga o'xshashga harakat qiladi. Xo'p, klavishlarimizning tagida oq poluprozrachniy plastmassadan ijro etilgan qoplamamiz bor. Bu albatta, skorey всего, podsvetkaga xizmat ko'rsatish uchun bo'lsa kerak. Ayniqsa uni ko'proq yoritib berish uchun. Epix 7 dan Epix 3 ga o'zgarmagan o'tgan narsa bu albatta magnitni qo'l ostiga qo'yiladigan podstavka. U haligacha juda ham zo'r. Usti matovga ijro etilgan qo'l sirpan ketmaydi va tellamaydi. Keyin bundan tashqari yana bitta ajralib turadigan tomoni shundaki, aynan SteelSeries klaviaturalardagi matovay podstavka uncha-munchaga kir bo'lmaydi, ammo kir bo'lsa uncha-munchaga ketmaydi. Bunisi ham bor. Joydan siljib ketmasligi uchun 8 ta rezinali oyoqchasi mavjud. Va 2 ta maxsus magnitchamiz bor, u klaviaturaga yopishtirib olishga xizmat ko'rsatadi va magnit davolni qattiq lekin mustahkam. Juda ham oson harakatchilar bilan mana shu oyoqchalarni ko'tarib olamiz va klaviatura yana ham qulay bo'ladi. Так, enter ikki qatorli, ammo chap tarafdagi shift knopkasi kichkinalashgani ko'pchilik gamerlarga odatiy hol bo'lib qolgan, shuning uchun bunga hech qanaqa bahona qila olmaymiz. O'ng tarafdagi shift katta, chap tarafdagisi bo'lsa biroz kichkina. Epix 7 dan meros bo'lib qolgan bu yerda valik hamda multimediaga javob beradigan knopkachamiz mavjud. Valik juda ham past ishlaydi va fiksatsiyasi davolna zo'r. To'g'ri. Aynan ketmaydi. Noqilgan qotadi joyida. Bundan tashqari u
кнопкаға оқшап басылады. Құдды мүшканы ортасыдеге скроллынға оқшап. Ва у, одатты мусиканы мүйтіп қойш үчін қызмат көрсетеді. Хоп, намлок, капслок, win үчінге оқшаған функцияларыны активируеті қығанымызды. Мәні бүйерді үләні көрсетіп тұрадыған индикаторымыз yonganini agar klaviatura yotdi-u mana mana shunday turganda ko'rmas ekansiz yoki o'zingizni qaddingizni ko'tarishingiz kerak yoki klaviaturani qaddini ko'tarishingiz kerak. Bu menimcha klaviaturani haligi yagona minusi bo'lsa kerak. Klaviatura texnologiyasi mexanik emas, membrana asosida ishlangan. Shuning uchun ham bosilganda u yoqqa bu yoqqa siljimaydi, to'g'ridan to'g'ri bosiladi. Keyin yana membrana klaviaturani plus tomonlaridan bittasi juda ham tovushi zo'r ishlaydi. Ayniqsa faqatgina o'yin o'ynaydigan emas, ish bilan shug'ullanadigan insonlar uchun ham juda qulay. Shaxsan men shu narsani bilaman. Misol uchun mexanik klaviaturada o'yin o'ynaganimda u nima balan hattoki ovoz chiqadi. Sekin bosganingizda ham bu yerda bo'lsa, juda ham hammasi zo'r. Men bilmadim, mexanik klaviaturalarni yaxshi ko'radiganlar ham bor, ammo shaxsan men membranli klaviaturani har doim ruchkasiga ketadi, prepochitat qilaman. Keyin yana bitta e'tiborga sazovorli joyi bosganda emas, qaytganda ko'proq zo'q chiqarkan. Xo'p, klaviaturalar ABS plastmassasi yordamida ijro etilgan. Bundan tashqari ustidagi harflar lazer gravirovkasi orqali yozilgan. Bu degani o'chib ketmaydi degani. Qo'shimcha portlar yo'q, ya'ni o'sha odatiy bir xil USB portlarni kuzatamiz bir xil klaviaturalarda, ammo mana bu yerda tipa kabel management o'rtoqli siz klaviaturani xohlasangiz klaviatura kabelini xohlasangiz o'rtadan uzatib yuborasiz, xohlasangiz o'n taraf, xohlasangiz chap taraf. Qo'y, men bunaqasini ko'rmagan edim lekin. Va bu qulay menimcha o'rtoqli, qulay. Клавиатура yana bir bora qaytarib o'taman, IP32 standartiga ega. Bu nima degani? Bu chang va suyuqliklardan himoya degani. Ya'ni maza qilib o'yin o'ynab o'tirgan paytingizda ko'p bo'ladi buni holat. Bilmadim, kola to'koradimi, suv to'koradimi, choy to'koradimi, kofe to'korasmi, didingizga qarab klaviaturaga shirsa qilmaydi, chunki u IP32 standart protokoliga ega. Klaviaturaning asosiy bitikda bazaviy kombinatsiyalari bilan tanishtirib o'taman. FN, ya'ni bu SteelSeries logotipi FN plus F9. Profil almashtirish. FN plus F10 tezgina makros yozib olish. FN plus F11 bu yorug'likni tushirish, FN plus F12 bu yorug'likni ko'tarish. FN plus Win bu gamerski rejimni yoqib yoki o'chirish. Qo'lingiz ham tepaga ketganda Windows chiqib ketmaydi shunchaki. O'ptiradimi sizlarda ham? Menda o'ptiradi. Tepaga ko'tarsak ovoz balandlashadi, pastga tushirsak ovoz pasayadi. Bir marta bossak ovoz umuman mute bo'ladi. Кнопкамиз bir marta bossak play, play ketayotgan payt bir marta bossak pauza, 2 marta bossak keyingi track, 3 marta bossak bundan oldingi track. Umuman hamma shu telefon va proigrivatellarga o'xshab bugungi kundagi. Klaviaturani programna obezpecheniyasi ham bor, u SteelSeries Engine deb nomlanadi va uni SteelSeries o'zini rasmiy saytidan yuklab olsangiz bo'ladi. Programmada 12 xil til mavjud. Klaviaturani sistemaga ulaganimizdan keyin, ya'ni platformaga o'zini maxsus prilojeniyasi bor va ko'rib turibsiz, u 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ta bo'limga bo'linib turib, mana mana shu 10 ta bo'limiga alohida ranglarni o'rnatsa bo'ladi. Bundan tashqari klaviaturani raskladkasini o'zgartirsangiz bo'ladi. Yana podsvetkani impulsini bu yerdan menimcha ukazatsiya qilsangiz bo'ladi. Ha. Bu yerda tillar va bu yerda xohlagan profilingizni kiritib qo'ysangiz bo'ladi. Va ko'rib turganingizdek juda ham erkin raskladka klaviatura. Xohlaganimizni qo'yib olsak bo'ladi. Programna obezpecheniye juda ham hali intuitiv darajada amalga oshirilgan va kichkina yosh bolalar ham bemalol buni qo'llashligi mumkin. Klaviaturaga xulosa qiladigan bo'lsak, klaviatura juda ham mustahkam, bu tashqi ko'rinishidan ham ko'rinib turibdi. O'shaganda ham plastmassasi juda ham mustahkam ijro etilgan. Bundan tashqari o'sha boya yuqorida aytganimdek IP32 standarti juda ham alohida o'ringa ega, alohida e'tiborga ega. Mana bu valikka ham alohida e'tiborga loyiq desa bo'ladi va menga eng yoqqani bu o'sha tipa cable management. Uncha-buncha klaviaturada, между прочим, uchratmaysiz bunaqa afzalliklarni. Minuslardan o'sha gap, lock indikatorlar ko'rinmayapti. Ayniqsa mana mana shunda o'tirsangiz umuman ko'rinmas ekan. SteelSeries Apex 3 klaviaturasini arzon klaviatura sifatida emas, balki mexanik klaviaturani o'rniga
qo'llasangiz bo'ladi. Mana misol uchun o'zini ichida arzon bo'lishi mumkin, o'zini seriyalarining ichida arzon bo'lishi mumkin, lekin arzon klaviatura qatoriga kirmaydi. Bu yaxshi sifatli klaviatura qatoriga kiradi. O'zini seriyalarining ichida eng oddiy va eng arzoni shu. Xo'p, do'stlar, biz har galgidek APG'ni an'anasiga sodiq qolgan holda tahlil qilgan mahsulotimizni sovg'a sifatida sizga taqdim etamiz. Bu safar ham bu an'anadan chetlashmaymiz. Mana shu klaviaturani qo'lga kirishni istasangiz, siz avvalambor siz bizani APG'ni Instagramdagi rasmiy sahifasiga tashrif buyurib turib, o'tga obuna bo'ling. Mana shu video ostiga like bosing va o'zingizni 3 ta do'stingizni belgilab turib, komment qoldiring. Undan keyin YouTube'ga o'tasiz. YouTube'da ham like, o'tda ham podpiska bo'lasiz. Video ostiga o'zingizni bitta kommentariyingizni qoldirishingiz kerak bo'ladi. Eng oxirgi bitta shartimiz bor, u shartimizni mana shu savolimizni eng oxirisi tushuntirib o'taman. SteelSeries Sensei 10. So'nggi yillarda mashhur o'sha afsonaviy mahsulotlarni qaytish kuzatyapmiz va o'sha hozir bundan oldin ko'rganingizdek SteelSeries Apex 7 dan Apex 3. Ana endi o'sha biz bilgan Sensei Xai'dan Sensei 10. Aynan 10 deb nomlanishiga sabab bu yil mana shu brendga 10 yil bo'pti. Xo'p, bu yerda ham ustida texnik ma'lumotlar va hokazo. Juda ham oson unboxing qiladi va har xil udar va zarbalarga qarshi bo'lgan mana shunaqa paralon deymizami, gubka deymizami, nima bo'lsa ham o'sha xullas. Va ko'rib turganingizdek, komplektda instruksiyadan boshqa hech narsa yo'q. Ulanish interfeysi USB 2. Mishkani tipi gamerlar uchun mo'ljallangan FPS, MMO, RTS janrlarida juda ham o'zini zo'r ko'rsatadi. Sensor optikki va True Move Pro modeliga ega ekan. Lekin bu sensor haqida hech qayerda to'liq ma'lumot yo'q. Mishkamizda umumiy 8 ta knopka mavjud. Oho, mishkalarda ham 8 ta knopkalar bo'ladigan davrlarga ham yetib keldik biz paytda. 2 dona edi. CPI razrishenyasi 50 dan 18 000 gacha. Uzilishni balandligi, ya'ni visota atrivi 1.5 mm. Bu degani, tez-tez ko'tarilib ketadi-yu mishkasi, ana o'shanda to'xtab qolmaydi. Ya'ni sal ko'tarilganda ham sizni qilayotgan ishlaringiz amalga oshiradi. Maksimal tezlik 11.43 ms. Prokrutka faqat vertikal holatda, korpus va massani o'zgartirib bo'lmaydi. Kabelimiz aplyotkada emas, lekin juda ham qo'lga yoqimli rezinada. Korpus asosan ABS plastmassa va soft touch plastikdan tashkil topgan. RGB 16 million 800 000 ta rang. Ko'rinishi o'zingizga e'tibor berib turgan bo'lsangiz, agar kimda-kim bilsa, o'sha Sensei Xai'dan farq qilmaydi, hattoki knopkalarni hajmi ham. Faqatgina mana shu knopkalar soft touch plastmassadan tashkil topganini inobatga olmasak, agar ammo mishka o'zi haligi katta haligi kaftga ega bo'lgan foydalanuvchilarga mo'ljallangan. Kichkina kaft egalari bundan to'g'ri foydalana olmaydi degan tushunchani qo'llamaymiz, chunki mishka katta bo'lsa, uni axvati ham shuncha yaxshi bo'ladi. Va o'yinga menimcha katta mishka bo'lgani qulayroq bag'riga. Material hisobiga barmoq izlari uncha-munchaga qolmaydi, ammo qolsa ham o'sha klaviaturani podstavkasiga o'xshab anchaga qolib ketadi. Ya'ni archi biroz qiyin bo'ladi, lekin kir bo'lishi ham ozgina qiyin. O'ng tarafdagi klik bilan chap tarafdagi klikka farqi bor ekan. Chap taraf biroz pastroq, o'ng taraf balandroq. Mana bu o'rtada CPI ga javob beradigan knopkamiz va o'rtadagi indikatori, ya'ni mana shu oq indikatori o'sha CPI'imizning holati haqida bizga ma'lumot berib turadi. Qorong'ida ayniqsa ko'rinadigan o'xshayapti. Har bitta knopkamiz luftsiz chotka bosilyapti. Menga yoqdi lekin. O'o, qaranglar, mana nima qilgan xizmat qilar ekan bu. Tepaga pastga. Prikolni. Agar Mac OS da ishlatsangiz, mana men bu prokrutka tipi tepaga ekan, bu bo'lsa prokrutka pastga ekan. G'ildirakchamizni dovushi juda ham past ekan, ammo fiksatsiya biroz menimcha slabroq. Lekin o'yin uchun bu menimcha juda ham qo'l keladigan nastroyka. Mishka butunlay simmetrik shaklga ega, shuning uchun ham o'ng qo'lga ham, chap qo'lga ham bir xildek qulay. Og'irligi kabel bilan birga hisoblaganda 130 gram va bu o'sha buni ota-bobosi hisoblanmish Sensei Xai'dan
Biroz yengilroq. Bu mishkani programma obezpechenie sifatida ham o'sha SteelSeries Engine 3 xizmat qiladi. Ko'rib turganingizdek, Sensei 10 сразу ko'rdi, bittada ko'rdim mishkani va unga kiramiz. Uni mana hozir настройкаларни bu yerda ko'rishingiz mumkin. Oh, mana xohlagan knopkamizga xohlagan funksiyani, vazifani berib qo'ysak bo'ladi. Bundan tashqari bizda tepada tayyor profillar bor ekan. Men har doim eng chustvitilnostiga qo'yib ishlashni yaxshi ko'raman. Ko'taramiz. Uh. Yo'q, bu ko'p ekan. Ichi eng chustvitilnostiga qo'yamiz ekanman. Xullas, o'rtoqlar, juda ham intuitiv, to'g'ri va aniq qilingan programma. Yuqorida aytganimdek, yosh bola ham kirib turib bemalol o'zi uchun kerakli bo'lgan nastroykalarni amalga oshirib ola oladi. Xo'p, birinchi navbatda mana shu Sensei Xay 10 yildan keyin Sensei 10 bo'lib chiqishi bu juda ham strategik to'g'ri holat SteelSeries tomonidan. Chunki bunaqa yo'lni anchadan beri fanatlar, bizga o'xshagan fanatlar kutayotgan edi. Ishlatib berardim, lekin mashina bor o'sha ostiki. Xo'p, o'tgan avlodidan ustunlik tarafi ham bor, bu o'sha biz aytgan yangi sensor. Bu o'tgan avlodda bo'lmagan, bu yangi texnologiya hisoblanadi, shuning uchun bu ustunlik tarafi hisoblanadi. Gap qisqasi, agar Sensei Xay'ni ishlatib, unga o'rganib qolganlar bo'lsa, Sensei 10ni xarid qilganingizdan keyin faqat mazza qilasiz. Chunki mishka haqiqatdan ham в почете. O'rtoqlar, bizda konkursimizning ikkinchi qismi mana shu mishkani yutib olmoqchi bo'lganlar, o'sha yuqorida aytganimizdek, Instagramga tashrif buyurasiz, podpiska bo'lasiz, like bosasiz mana shu video ostiga va o'zingizni 3 ta do'stingizga belgilab turib komment qoldirasiz. YouTube ga kirasiz, videoga like bosasiz, podpiska bo'lasiz va video tagiga bitta kommentariya qoldirasiz. Agar shartlarimiz qiyinlashib ketayotgan bo'lsa, mana shu podskastkaga murojaat qilsangiz, bizning shartlarimizni ko'rib olsangiz bo'ladi, aniq va tiniq holatda. SteelSeries Artis 1 Wireless. Wireless. It's wireless. It all is on wireless. Wireless. Wireless, bu degani simsiz texnologiya asosida ishlaydi degani. Ya'ni ichkiga qaraganda mana shu modelni komplekti juda ham boymish. Bu yerda plastmassa himoyasi mavjud. Komplektda instruksiya, USB A dan USB mini ga kabel, zaryad olish uchun bo'lsa kerak, skorey siyo. Так, USB A dan USB Type-C kirish. А, bu tushundim. Bu mana bu receiver yordamida ishlaydi, ya'ni bu kompga ulanadi. Signal yaxshiroq yetib borish uchun yaqolab turib, buni komp orqa tarafiga yoki old taraf xohlagan tarafingizga ulab turib, buni teparoq qo'yib qo'yasiz. Chunki simsiz bo'lgandan keyin signal hech qanaqa препятствиялар yordamida o'tish kerak emas. Shunda to'g'ridan-to'g'ri borish kerak. Gamerlar uchun juda ham qulay bo'ladigan mikrofon. O, da ladno. Bizda hattoki 3.5 mm'lik mini jack razyomimiz ham bor ekan. Bu degani, bu naushnikni xohlasangiz sim bilan, xohlasangiz simsiz ishlatishingiz mumkin. Aytaman, komplekt juda ham boy. Naushnik o'zi. Naushnikimizni mana bu qismi 90 gradusga qaylar ekan, bu sumkaga joylashga qulay bo'lishi uchun, sinib ketmasligi uchun. Ambushuralarimiz quloqqa juda ham qulay joylashadi. Ular hattoki shunaqa joylashadiki, shu bilmadim, tashqaridagi zvuk menga juda ham kam eshitiladi, hattoki o'zim ovozimni juda ham past eshitaman. Va bu yerdagi chiqayotgan tovush mikrofonga eshitilmaslik uchun ham xizmat qiladi. Hozir buni test qilib ko'ramiz albatta, lekin juda ham plotno o'tirdi. Korpus materiali plastikdan tashkil topgan. Ulanish interfeyslarimiz USB Type A, USB Type C va 3.5 mm'lik mini jack. Ambushurani emas, balki ichkarisidagi dinamik diametri 40 mm. Динамикларның частотный диапазоны 20 Гц-дан 20000 Гц-кача. Микрофон частотный диапазоны 100-дан 6500 Гц-кача. Масофа, яни wireless-дан илиш масофасы, яни сигнал узатыш масофасы 9 метр. Шума подавления бар. Демак, гарнитураны компьютерге улаш бу жуда ям олсон, хохласыз, агар сизда Type-C разъёмыңыз болса, шунчаки улап коясыз. Маслахат берардым, буны кейсы олды тарафыга улашка, агар шунда уласыз, агар бунака имконият сизда болмаса, мана шунака комплектимизда переходник кабелларымыз мавжуд, мана шу кабель ярдамыда ям уласыз болады. Шу компьютеризи орка кысмыга, хаттоки сизда Type-C болмаса хам, бута шунака переходник ярдамыда орка кысмыга, ва буны олды кысмыга улап коясыз. Агар сизда bunaqa kombinatsiya sizni qoniqtirmasa, mini jack yordamida telefoningizga ulab turib, undan foydalansangiz ham bo'ladi. Ulanish kombinatsiyalari bir necha xil.
Steel Series mashin joylari yoqadi menga. Bu bo'lsa zaryadka qiladigan kabelimiz. Bunda to'xtalib o'tirmaymiz. Tushunarli. Shunda o'ylaymiz va zaryadka qilamiz. Smartfon, noutbuklar, konsollar, Nintendo Switch, xohlagan qurilmangiz bilan bemalol muammosiz ishlaydi. Hozirgi PUBG'chilarga juda ham mos keladi, chunki buni xohlasangiz kompyuterda, xohlasangiz telefonda qo'llasangiz bo'ladi. Bu bugungi kundagi har birta gamerski naushnikka beriladigan imkoniyatlar, kombinatsiyalar emas. Buni unutmaymiz. Korpus plastmassadan ijro etilgan, bir xil joylari bo'lsa, o'sha soft touch plastik, bu o'sha quloqingizga taqib ishlatayotganingizda shundoq qo'lingizga olib borsangiz, o'sha baraban bormi, knopka bormi, переключатель bormi, o'shalarni pepasa tofolishingiz uchun. Ambushuralar yechiladi. Bemalol uni olib tozalab, boshqatdan yana buloq qo'ysangiz bo'ladi. Hech qanaqa qiyinchilik tug'dirmaydi. Ambushuraldan keyin ko'rib turganingizdek, plastmassa qoplamamiz bor va bu plastmassaning ichida dinamik o'zi, o'sha 40 mm'li boyiga yetgan dinamikim shu yerda joylashgan. O'sha xotiraga ega bo'lgan haligi penalarimiz mana ambushuralarda ham mavjud. Bu quloqingizga taqqaningiz sari sizni quloqingizni yoki boshingizni formasini eslab qoladi. Keyingi safar taqqaningizda botmaydi, yana ham qulay turadi. Bu o'sha bitta yastiqqa yotursangiz, yastiq sizni boshingizga moslanib qoladi-yu, shunaqa materialdan tashkil topgan. O'zi aytaman-ku, naushniklarda so'nggi paytlarda mana shu materialni qo'llanish trendga aylanib bormoqda va bu texnologiyalar ildamlab ketayotgani va Steel Series ulardan qolib ketmayotgani haqida dalolat beradi. Boshqaruv organlarimiz faqatgina chap chashkamizda joylashgan. Birinchi navbatda biz mikrofonga mo'ljallangan razyomdan boshlasak, keyingisi bu zaryadka oladigan mikro USB razyomimiz, undan keyingisi 3,5 mm'lik mini jack, undan keyingisi past balandlikka javob beradigan scroll g'ildirakchamiz va mikrofonni o'chirib yoqadigan mikrofon uchun javob beradigan mute переключателimiz mavjud. O'ng tarafda bo'lsa faqatgina naushnikni o'zini yoqib o'chiradigan питание кнопкамиз mavjud. Steel Series Engine 3 programmaning obezpecheniya yordamida mana shu naushniklarga ham nastroyka bersak bo'ladi. Mana o'zingizlar ko'rib turibsizlar, darrov ko'rdi, mana ulashim bilan bittida ko'rdi va mana bu yerda batareyka qancha qolgani miqdorini ko'rsatar ekan. Xullas, knopkalarga ham nastroyka bersa bo'lar ekan va xohlaganmasu juda ham keng nastroyka nimasi tanlovi xohlaganimizcha nastroyka qo'lasiz. Xullas o'rtoqlar, juda ham qulay va juda ham oson primitivni programna obezpecheniya. Intuitiv, yana bir bora qaytarib o'taman, intuitiv, hamma narsa rasmlarda ko'rsatib qo'yilgan. Hamma narsa shunda ko'rsatib qo'yilgan. O'zi umuman Steel Series kompaniyasi periferiya ishlab chiqarishda juda ham oldinlab, ildamlab ketmoqda. Albatta, juda ham quvonarli holat. Keling, endi men hozir bu yerga bitta yarimta muzika qo'yib turib, uni shumadavi qanchalik yaxshi ishlashini birgalikda siz bilan tekshirib ko'ramiz. Mana hozir mana bitta baland muzika ketyapti-da, men o'zim ovozimni xatoki eshitmayapman ham. Endi kelinglar, naushnikka chiqarganimda muzika qanchalik eshitilar ekan. Ashlani yomoni chiqib qoldi, lekin bori sakratoryapti. Naushnik o'zini narxiga chotki boru. Buni ham berib yuborishimiz kerak hozir, men olib ketsam bo'lmaydimi? Ayniqsa wirelessda to'xtaladigan bo'lsak, nima demoqchimanki, bundan oldingi wireless texnologiyasini avlodlari uzatishda babirga ham tovush sifatiga ta'sir ko'rsatardi, ya'ni salbiy ta'sir. Bu yerda bo'lsa, bu prям chotki. O'zini narxiga zo'r, funksiyasi komplektida juda ham kerakli bo'lgan, shundoq olib turib device ishlatishingiz uchun, xohlaganingizcha ishlatishingiz uchun hamma narsa mavjud va sifati ham yaxshiga o'xshayapti. O'zi Steel Series oxirgi yillari yorvoryapti. Bizi bu narsani tan olish kerak. Minuslardan faqatgina endi men ambushurani yana ham yumshoqroq va yana ham biroz kattaroq qilishganda menimcha sal maqsadga muvofiq bo'lardi. Lekin bu shunchaki pridirka, umuman olib qarasa naushnik zo'r. Ho,
Xo'p, o'rtoqlar, biz yana o'sha gap, yana o'sha an'anamizga sodiq qolgan holda mana bu naushnikni ham sizga sovg'a sifatida taqdim etamiz. Lekin bizani shartlarimiz bor. O'zi umuman mana shu 3 ta sovg'ani yutib olish imkoniyatiga egasiz. Faqat bu 3tasini bitta odam emas, bu safar 3ta odam yutib olishi mumkin. Har bitta sovg'a uchun alohida persona. Ya'ni siz shunchaki bizani APG'ni rasmiy Instagram sahifasiga tashrif buyurasiz, obuna bo'lasiz, mana shu videoni ostiga like bosasiz va mana shu videoni ostiga o'zingizni 3ta do'stingizni belgilab turib, kamida 3ta do'stingizni belgilab turib, komment qoldirasiz. Xuddi shu narsada YouTube'da ham, u yerga ham kirib turib podpiska bo'lish, u yerda ham mana shu video ostiga like bosish va bitta kommentariya qoldirish. O'tta atmetka qilib bo'lmaydi, shuning uchun bu narsaga boshingizni qotirib o'tirmang. Bundan tashqari qo'ng'iroqchani bosib qo'ysangiz, yangi video chiqqanda va mana shunaqa konkursa bo'lishini o'tkazib yubormaysiz. Va eng asosiy shartimiz, oxirsiz aytaman deyotganim, bu albatta mana shu video chiqqandan keyin ro'parosi 10 kundan keyin bo'lib o'tadigan jonli streamimizni tomosha qilayotgan bo'lishingiz kerak. Ana shu jonli streamda bizni tomosha qilayotganlar orasidan biz tanlab olamiz mana shu sovg'alar egasini. Yana bir bor qaytarib o'taman, bu safar 3ta sovg'a, 3ta sovg'a haligi sovrindorimiz uchun mo'ljallangan. Sizlar bilan Javon Asatullayev hamda APG loyihasi bo'ldi. Kelajakda ko'rishguncha.